Hamaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Hozir mana yure. Yure. Bu qo'lni ko'taryapti-ku. To'pdan chiqmayapti bu. To'g'ri pitana kim ekan bu? Ali bobo-ku. Rustam aka, salom alaykum. Qanaqasiz, yaxshimisiz? To'pdan tuzuk kunduzi. Siz shuni atmoqmasam, telefoningiz olmaysiz, brat. Ish bilan hozir zal qilyapmiz, o'zim mana syomkaga ketyotgandek. Prosta bir ikkita yangi proyektlar bordi, reklama qilish kerak. Qanaqa proyekt? Yangi prodajeni yaratdik, hozir Instagramda moshinni o'zingiz qilyapman, brat. Bilasiz-ku, men rozigrishda 500 ming bering ham reklama qilmayman. Bu boshqa, вообще boshqacha, aka. Qanaqa boshqacha? Sizga yoqadi, bir konkretni o'tirib 5 minut vaqtingizni ajrating, qachon prosta tushuntirib beraman sizga hammasini. Nima qilamiz, og'a, boramizmi? Biz zalga ham borishimiz kerak. Zalga ham birga boramiz. Hozir prosta ko'ring, mana moshin prosta boshqacha, aka, вообще. Yoqadi sizga. Seriozmi? Seriozmi. Bu faqat bir narsalarni boshlab yuradi. Ketdik bo'lsin. Davay, o'tiring, ketdik. Ofisga qaydamiz, ofisga. Ofis adresi nima edi? Aparaksin 18. Bo'ldi, bo'ldi, ofisda ko'rishamiz. Qaydan gazini bo'lsang. Do'stlar, mana hozir biz Sankt-Peterburg shahrida Kux sentridamiz. Qayerdamiz? Ayting. Sennaya Ploshchad, Aparaksin Teriyolog dom 8. 8. Bu metro Sennaya Ploshchad, Aparaksin 5 minutli yo'lda. Shu Sennoydan Aparaksingacha. Ketdik, o'z ofisga kiramiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz sizga? Ishlar, kayfiyatlar bo'lyaptimi? Hammaga salom. Tushuntiring, ber qayer? Xullas, bu Alibaba'mız internet magazin ofisi. Bu ofisda nima qilinadi vabshe? Mana keldi, u mana 3-4 odam ishlayapti ekan. Siz bilan 4 kishi nima ish qilishadi bu? Bu ofisda endi zakazlarni primat qilamiz, operatsiya dostavka qilamiz. Shu bizga odamlar yozadi, operator bor, zakazlarni sabr qiladigan odam bor. И администратор хамар. Gaplasak bo'ladimi odamlar? Keling o'zingiz. Qayerdansiz aka? Men Samarqanddan. Samarqanddan. Bu yerda nima ish qilasiz? Bu yerda mana vazifam klientlardan zakazlarni qabul qilish, ularga talab berish va nisbatan pochtaga Peterdan tashqari jo'natish. Yuborish. Menga ko'p jalba qilyapti, hali bu bonusidan. Biz shuncha yozdik deydi, javob yozmayapti deydi. Bunga sabab nima? Bunga sabab hozirgi kunda zakazlarimiz juda ko'payib ketdi, SMS-larimiz va keyinchalik hozirgi dasturimizda bizda 4 ta messenger bor. Ular TikTok, Instagram va WhatsApp va Telegram. Hammasi bitta joyga ulangan. Bitta ulangan. O'shaning uchun bizlar ulgurmayapmiz. Sabshenlar ko'pligiga. Sabshenlar ham ko'payapti. Keyin har bir klient ham 4 ta messengerga bir vaqtda o'zlashardi. Bir vaqtda o'zda. Agarda ular bitta messengerga yozsa, tezroq javob beramizda. Tushunarli. Bu mana sizdek уже tovar tayyorda bu, tushunishimcha. Bu tayyor. Shuna qilib yuboriladi. Bu nakladnoy. Unga ustiga yopishtiriladi, bizdekka jo'natiladi. Keyin men sizga bitta savol beray. Mana bir kunda nechta tovar egasiga yuboriladi? Bir kunda. Endi smotrya zakazga qaratdim. O'rtacha. O'rtacha 25-30 ta. 25 ta 30 ta tovar egasiga yuboriladi bir kunda. Endi qarangda, Peter bo'yicha ham dostavka aynan mana shunday sizdek orqali yetkazib beriladimi? Yo'q, Peter bo'yicha o'zimizning dostavchiligimiz bor, mashinada yuradi. Bizniki dostavka kunlik kunda, допустим, bugun zakaz qildingiz, biz harakat qilamiz, kechgacha yetkazib berishga. Pul oldindan to'lanadi? Yo'q. Peterda pul oldindan to'lanmaydi, hech qanaqa aplata yo'q. Zakaz shaharlarga aplata oldindan bo'ladi. Zakaz qiladi, olib borib pulni oladi. Boshqa shaharlarga esa mana masalan, men Moskvadan zakaz qildim sizdan biror narsa. Nech kunga yetib keladi menga shu zakaz? Moskva bo'ladigan bo'lsa, o'zidek, u bizni kompaniya emas, chujoy kompaniya. Shuning uchun u yerga yozilgan 1 kundan 3 kungacha. То есть, agar u skladgacha dostavka qiladigan bo'lsa, u tez boradi, ham arzon bo'ladi. Agar uygacha dostavka qiladigan bo'lsa, o'sha 2-3 kunda boradi o'zaro. Tushunarli. U cho'zilib ketib qoladigan moment, klient neprovi nomer yozgan yoki adresi neprovi kirgizgan, shuning uchun ular o'ylanadi dostavka qilishga. Tushunarli. To'g'ri yozsa, men o'ylashim bo'yicha problem bo'lmaydi. Bular nima?
Bular bugünkü dostavkalar. Ha, mana shu keling dostavkalar haqida gaplashaylik. Qanaqa tovar? Mana siz necha pulga predlojeniya beryapsiz so'z odamlarga? Ha, konkursga mı? Ha, ya konkursda endi bu tipa marketinglar yo'q. Hozirgi qiladigan konkursning tovar, tipa mavsum qo'yganman. Hozir bunisi 3000 rubllik, lekin hammasi kachetli tovarlar. Ham orijinal yaxshi tovarlar da. Nima tovarlar uchun ko'rsak bo'ladimi? Bir ko'rsating, mana bu tovar, mana bu tovar. Mana qo'yib qo'ymasin. Xullas, keling, o'tiring bu yerga, bir boshdan tushuntiring. Xullas, qaranglar, bitta hozir 3 ta komplekt bo'ladi. Aha. 3000 lik tovarga. 3000 lik tovar. Birinchisi, mana misol uchun Apple Watch'ning 6 seriyasi. Bu kopya. Kopya, lekin lyuks kopya, bu to'liq ekran. Aha. Agar mana do'stlar, menda originali, bu originali 35 ming turadi. Bu necha pul turadi? Buni biz o'zi 3000 rubldan sotyapti deydi. Ha, 3000 rubldan sotyapti deydi. Aha. Lekin kashfiyoti yaxshi. Ha, hozir skidkaga tushirdik. Tipa 3 ta narsa 3000 rubl. Bittasi soat. Soat. Ikkinchisi proto. Aha. Bu protor ham har xil bor. Arzoni bor, srednisi bor. Bu ham kopya, lekin kachetli. Чтобы это я сизи подписчиклари, бизни подписчиклари. Ма жалба қилмаслик учун ман специальный хамасини зорини заказ қилдим. Вот, бу ўзи 1200-1300 сотиладида. Ўзи нархи. Ўзи. Аҳа. Асоат 3000. А кейин мана духи келган, булар Шейх фирмасиники турецкий бу. Китайский эмас, турецкий, а? Қани? Орқасини ўлинг ёзган қўйган. Аҳа. Xo'p, yaxshi. 25 mg, lekin xida 24 soatdan 48 soatga ushlab turadi. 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 Cho'milsaz ham ketmaydi. Xida ham undan chiqqandan keyin. Xullas, mana shu 3 ta narsani men 3000 rubl qo'ydim. Biroz hozir ochib videoda ko'rsatmayman-u, agar kimdir zakaz qilsa, to'liq obzorini ko'rsatib tashlaymanda. Bu naushnikchi? Xullas, bu ikkinchisi, ikkinchi komplektda bu tipa ko'p odam faqat iPhone'dagini ishlatmaydi-ku. Bu tipa Android'ga bu. Ha, yo'q-e? Bu ikkinchi komplektatsiya. Bu ikkinchi komplekt. Bu ham shu narx. Bu ham shu narx, lekin bu soatni polni obzorini ham zakaz qilmoqchi bo'lib tashiman. Buni nimasi kuchli, chem bunikiga qaraganda. Ha, pan do'stlar, bu smart soat, bu Samsung'ga yaqin insonlarga Android ishlasa, bu значит, bu ikkita tovar, tushunishimcha, bitta duxi. Da. Ha? Keyin buni jenskilari ham bor, mana. А духи мужской, женский, у таллаши мүмкін. А, саватларды ям таллаши мүмкін. А, мужской, женский. Қызыл, рух. Рангіні. А, түшінарлы. Бұл, қарайын, бұл комплектациям 3000, бұл комплектациям 3000. Лекін, агар бөліп сотсаям, шүн арқа чады. Яқым адыр ол болады мүмкін? Бөліп сот дерген болсак, бұл 3000, 1,5000, 1000 рубл. Вообще, неше болады? 5000 5000. Yo'q-e. Вы что, с ума сошли, что ли? Отдельно сотып олсайлар. Хозир сизда қараң, аксия кетяпти, мен түшүнүшүмчө. Бу үчтө нерсени сотып алады. Сотып алгандан кийин яна машина ham ютуп алышы мүмкүн. Шуну заказ кылып аласыздар. Биринчиден өзүңөрдү пулуларга күймөйсүздөр, а? Мисалы, хозир бар бир 3000 дан, 2500 дан, 5000 дан ташап розыгрышка катнашып жаткан болдор борду. А лекин бу жерде мына 3 та полноценный нормальный товар алыпсыздар. Ундан ташкары яна машина ham ютуп алыш имкониятыга эгесиздер. Бу ham бир маркетинг, бу ham бир odamlarni qiziqtirish, odamlarni jalb qilish. Jalb qilish. Ha, tushunarli. Chunki bizda yaqinda yangi proyekt bor, shuning uchun. Qanaqa proyekt? Yuringchi, o'sha proyekt oldiga boraylik. Aha. Mana vaqa yozib qo'ydim, bu yangi proyekt. Aha. Aka online deb nomlangan bu predlojeniya. Qanaqa predlojeniya? Endi qabilsiz tushuntirsa, shu Ozon, AliExpress qilsagan, men telefondan predlojeniya skachat qilib olaman, o'sha yerdan tovar zakaz qilaman. Pulni qanday to'lanadi? Pul ham prямой приложение o'zida bor hammasi. Приложение orqali pul to'lanadi. Faqatgina dostavkani kutaman, dostavka keladi. Tushunarli. Endi bu proyekt hozir bormi? O'zi bu Play Marketga chiqdi. Play Marketda bor. O'zi aka deb yozsa chiqadi. Aha. Ozgina nimasi qolgan, o'zi aplatalar kirgizsak bo'ldi. Tovarlarga keladigan bo'lsak, odejda, mashinani zapchaslari, sportivniy pitaniyalar и Узбекистондаги товарлар, маша ҳамма киим, кечак, ҳамма нарса бор. Ҳаммасини олиб кирамиз. Аҳа. AliExpress фақат ўзбеклар учун. Бу ерда ёзилди: Россия, Ўзбекистон, Қозоқистон, Тожикистон. Шу давлатларга сотиладими? Ҳа, бу давлатларга ҳам доставка бўлади. Дўстлар, кўряпсизлар, бир катта компанияни
bu yaratılış bozkıcı da mı ne olsa? Boşlanışı. Bana al bu boyama ne olsa internet magazin hiç kimiş olmadan vakti. Lekin hozir bütün dünyaya dastavka kılıyaptı. Acayimas ertege ben şu ben Özbek bola şu nakan kampanya yaratıp bu kampanya uspeşni bu ketip. Yani ben birinci neyiş ona bu projeniyem akıçım hozir Instagram'da satıp durgan tavarlarda nimasidan juda ham farq sanqdi bo'ladi. Narxda. Narx. Arzon narxda как optimga yaqinroq bo'ladi. Musta razvivat qilish kerak. Mana bilib bo'lmaydi va biz mo'st ruski katta nimalar bilan konkurentsiya qilamiz-da. Ha. Bizim 1000 rubl ularda 1200 rubl. Aha, arzon, nu narx bo'yicha konkurentsiya qilasiz. Bor Google, Yandex'ga biz podpishchilik qilganmiz. Agar kimdir nevarjan o'zbek yoki ruski qidirganman men, misol uchun biziki chiqadi birinchi bo'lib, musta bizda arzon. Ha. Tavarlar. Tavarlar. Endi qarang, men aptavikman. Meni olaylik, katta kompaniyam bor, yo Xitoydan qanaqangdir katta tovar olib kirib keldim. Shu narsani ham shu AKda sotsam bo'ladimi, yo'qmi? Bo'ladi. I bu provajeniyani keyin shu oxirini o'ylab, biz yana shu podkluchat qilganmiz. Agar kimdir o'zining tovarini sotmoqchi bo'lsa, unga do'stlik ochiladi. O'sha как магазинда. Да. Kategoriyaga tovarini qo'yadi, sotilgandan просто bizga o'sha protsentini berasizlar, tamam. Yaxshi. Bu normalni deya. Men nima deyman, bu narsa uchun отдельно respekt va sizga omad tilayman. Xudo xolasa bu narsani popularni bo'lishiga ham qo'llab-quvvatlayman. Xudo xolasa hammasini o'zingizlar ko'rasizlar. Bu aytayapman, katta bir kompaniyaning yaralishi, tug'ilishi. Bu bolasi hali. Buni endi katta qilish kerak. Keling endi shu mashinani rozgirish haqida yana bir-ikkita savol tug'ilib qoldi. O'zi qarab turdim, savol tug'ilib qoldi. Mana masalan Moskvadan ham, Piterdan ham, O'zbekistondan ham, Qirg'izistondan ham, hamma davlatlardan qatnashsa bo'ladimi yoki meni faqat Sankt-Peterburg qatnashsa bo'ladimi? Yo'q, po всей Rossiya qatnashsa bo'ladi. Faqat Rossiya. Aha, kim Rossiyada bo'lsa, Rossiyaning qaysi nuqtasida bo'lishidan qat'iy nazar. O'rmonda ichida bo'lsa ham dastavka qilib beramiz. Faqat klientlardan o'sha zakaz qilmoqchi bo'lganlardan iltimos, misol uchun to'liq adres berish kerak, to'liq nomer, iloji bo'lsa ikkitadan nomer bersa, biz shu harakat qilamiz, tezda dastavka qilishga problema bo'lmaydi. Endi qaray, bu bunda nomer bo'ladimi? Vobshe menga tushuntirib bering, rozgirish qanday bo'ladi? Mana 200 ta yana qoldi deylik. Men uveriman, video chiqqandan keyin bo'lib taparatib 200 tani o'radi. Ha. Keyin qanday bu ishtirok etish qanaqa bo'ladi? Yo, hozir uje bizda misol uchun zakaz qilgan biz 24 soat ichida nomer bera olmayapmiz-da. Zakaz qiladi, biz uni upakovka qilamiz, ichiga solamiz, sizdek bilan jo'natamiz. U olguncha 2-3 kun vaqt ketadi. Nomer tarqatish jarayoni o'sha WhatsApp'ga keladi nomerlar. Men Instagram profilimda yoki YouTube kanalimda prime efir orqali nima qilamanda. Hammasi do'stlar, Instagram ham, YouTube hammasi ssilkada, opisaniya, kommentariyada ham prikirib etib qo'yamiz. Bemalol o'tib kuzatishingiz mumkin. Tushunishimcha qarang, tovar zakaz qildi, tovar yetib bordi. Bu nomerlar o'z qaydan ko'rsak bo'ladi, shu hammasi realni yozilyaptimi, ketyaptimi? Можете показать, пожалуйста, сколько номеров мы сдали? Ну вот, если серым, говорит, я... Это уже заказывали люди? Это уже, да, то есть сначала конкурс. Это уже участники? Да, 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 вот. Дуслар, ханчо дам ога? Давайте куплю сейчас. Дуслар, короче, мы узмам хазыртым, узмам, узмам, уйнайма. Ога, хайста варда улам, скеттик, бір маслахат хылайли. А? Сіз духы олим, брат? Йо, хозыр, бұны олайми, йо, бұны олайми? Сізіке iPhone, допустим. Йо, ма, узм емас. Bak sovg'a qilaman bularni. Ha. A buni qilib olsa ham bo'ladimi, qarang. Mana bu bunday. Ha, bo'ladi. Mana qilib olsa bo'ladi. Bo'ladi. Bu mujskoymi? Mujskoy bor, jenskiy bor. Endi smotrite. Eng yaxshisi qaysi biri? Endi to'g'risi hammasi yaxshi, hammasi turetskiy, endi hammaga har xil yoqadi-yu. Mana mana shuni zo'rlagan. Bu mujskoy emas, jenskiy. Ha, sizga mujskoy kerak. Mana mujskoy kerak. Bu mana mana bu zo'r ekan. Davay, mana shuni mana olyapmanman. To'g'rimi? Endi nima qilishim kerak? Men hozir sotib olmoqchiman. WhatsAppga kiring. WhatsAppga kiraman. Xo'sh. Endi hozir odamlar buni ichini ko'rmagan-ku. Agar zakaz qilmoqchi bo'lsa, men har bittasini obzor qilib tashlab beraman-da. Endi siz ko'rdingiz, sizga yoqdi. Ya men o'ylayman, men yoqqanini сразу olyapman mana. Ha, bo'ldi. Qarang, mana endi prosta yozing. Nima deyapsiz? Kimdir? Assalom. Alaykum. Şu WhatsApp'a yazdın mı? Yazdınız. Aka. Projekt Aka.
Онлайн окен на связи, да, Все, пришел или нет? Хоп, манга шунага сообщение келди. Хурматли мижоз заказ, оформить қилиш учун бизга керак. Ага, бу ерда карта номери бор экан. Карта номери бер. Шуна бу ерда ўзи скачат қиламан. А, копировать карта. Сбербанкимга кираман. 3000 рубль. Достлар, ҳаммаси реалини юбордим. Мана, кетти. Хоп, буни скриншот қилдим-да. WhatsApp'ga tashladim. Ana shu WhatsApp'ga tashladim. Aha. Sizni oldingizda turganligim uchun men o'zim olib ketyapman. Odamlar o'zi ham kelib olib ketsa bo'ladi. Keyin pulini tashagandan keyin adreslarni yozish kerak. Hozir men pul to'ladim. Men Moskvadaman. Pul to'ladim. Endi bu yerga adresimni yozaman, chunki tovarimni yuborishlar uchun. Nomer telefon. Ha, telefon nomerimni, adresimni hammasini yozib qo'yaman. Familiyam. Ha, ism familiyamni yuboraman. Sizlar mening zakazimni Moskvada bo'lsam 3 kungacha yetkazib berasizlar. Mana shu zakaz. Biz unga keyin nomer naklon nomeramiz. U nomer naklonni zdek.ru ga kirib turib, nomer naklonni teradi-yu, ko'rsatib turadi. Zakaz. Ha, qayerga yetib keldi? Aha, bo'l. Ha, yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Kuryerlar ruski bo'ladi. Sotchi telefon qilgan moment uchun grasovchi man Andrey yoki Aleksey degan moment bizikilar ko'proq mashinalar telefon qilyapti o'chiraveradi. Ha, bankdan telefon qilyapti. Ha, u kurier просто borib kutib qaytib keladi. Keyin o'sha momentdan kim vinovat, biz vinovatda, потому что klient telefon olmadi. Ularga bez razlisi 3 marta, 4 marta telefon qiladi, klient ko'tarmasa, olib kelib skladga qo'yadi. Tushundim. Agar skladgacha ular dostavka qiladigan bo'lsa, 18 kun davomida ertalabki soat 8 dan kechki paytki soat 9 gacha Borib o'zi olib ketsa bo'ladi o'sha skladda. Shuning uchun iltimos agar kuryerlar telefon qilsa, har doim sizlarda bo'linglar. SMS ham keladi. Tipa kuryer yo'lga chiqdi, oldingizga boryapti. SMS ham o'zbekcha bo'lmaydi-da, ruscha bo'ladi. Kimdir tushunadi, kimdir tushunmaydi. Gap yo'q. Men любом случае sizni rozibishingizda qatnashyapman. Onlayn tarzda kuzatamiz. Onlayn tarzda bo'ladi. Instagramdan, YouTube'da, hamma joyda onlayn tarzda kuzatamiz. Keyin hammasini yana ochib ko'rsatasiz. Yo, ochib ko'rsataman. Agar bittasini chiqarasiz, mashina yutib oladi, kimdir, Chevrolet mashina yutib oladi. A undan keyin qolgan latotronda qolgan nomerlardan bitta-bitta ochib ko'rsataman. Ha, keyin yana shunaqa narsalar Rustam aka, biz qolgan rozigrichilar o'ynaydi-yu, men ularga ham olmoqchi emasman. Ular prosta pulni oladi, nomer beradi-da. Bizda bu yerda katta kuch mehnat qiladi. U bilan общение qilish kerak, klient bilan tushuntirish kerak, bu nima, necha soat ketadi zaryadi, qanaqa firmaniki, qayerdan kelgani, misol uchun ular tushuntirib bo'lgandan keyin adreslar so'raladi, jo'natish, yo'lda problemalar, kuryerli kompaniyalar Вот juda ham katta ish kuchi yotibdi hozir bu rozigrish ichida. Поэтому agar qanaqadir nomer bilan problema bo'ladigan bo'lsa, shuning uchun xatiya bizga nima o'ylashim bo'yicha rozigrish qilishdan oldin ham biz yana bir marta proverka qilamiz, premium efir qilaman. Hamma o'zining nomerini ko'rib oladi. Ko'rib oladi, ko'rsataman. Agar qayerdadir kimgadir o'tib ketib qolgan bo'lsa, xato bo'lsa, men demoqchimanki, bu yerda lahatron yo'q. Nima o'ylashim bo'yicha bunaqa problema bo'lmaydi, hammasi chestin bo'ladi. Bundan keyingi proyektlar siz bilan birga qilamiz. Xudo xolasa, do'stlar, hammasi mana realni o'zim ham kelib tovar oldim. O'zim ham meni kutaman, qiziqaman. Bu qanaqa ketadi? Bu modes marketing bo'yicha yaxshi hot gazini bo'lsin. Do'stlar, va nihoyat menga mana SMS keldi. Demak, zakazim tayyor bo'libdi mana, ko'ryapsizlar. Eng muhimi bu servis. Chiroyli paketlarda. Agar sizda biror narsa bo'ladigan bo'lsa, bemalol ofisga kelib almashtirsa bo'ladi. Zo'r, hammasi yo'qdi. Demak, shu do'stlar, hamma ma'lumotlarni, ya'ni qo'shimcha ma'lumotlarni ekranlarda ko'rib turgan telefon raqamlar orqali yoki hamma sotsetlari Alibaba, Uz, Mamayev, Abbos, hamma-hammasi opisaniyada ham kommentariyada ham. Так что o'tamiz, qo'llab-quvvatlaymiz va mashina yutib olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Shu bilan bir qatorda zo'r-zo'r tovarlarni, bundan tashqari bilasizlarmi qancha tovarlar bu? Kiringlar, просто o'tib ko'ringlar. Hammaga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizga ham ishlaringiz omad. Aynan, rahmat. Gazim bo'lsin.